Mana, mana, mana. Birga bir teng. Zo'r ekan. Tashlayapman. Bugun biz mana videolarimizni boshladik. Har doimgidek vlog videolar bugun bo'ladi. One Fit'da VC'lar ham yo'qmikan? Qancha yarim soat limit beradi-da. Tasavvur qiling, yarim soat. Snack olamiz. Yarim soat, yarim soat limit beradigan. Hammaga salom. Men Nurullohning ikkinchi shogirdiman. Men shogirdlardan. Nurullohdan boshqa hammasiga deyarli. Javobmi? Ha, да. Да. Даже Nurullohni ham olib qo'yaman, yana 1-2 oy tayyorlansam. Ya siz hali bu Agar tinmasdan tayyorlansa Abdulaziz rostdan oladi. Agar misol uchun astoda shug'ullanib har kuni 5-6 soat o'ynasa oladi javob. Siz hali pastida darajada ekansiz. Men уже yutaman bu bolani. Ha, yo'q. Ha, bu Abdulaziz. Ha, demak mendan ham kuchli. Заебись. Четко. Yuragini sug'urlab sharik sani. Ular sharik bor, sharik haligi bilmadim, enajon deyapti. Bir marta rakatga qo'ldan chiqib ketdi, yosh mana shu o'tib ketdi. Mamalarini emsa. Mana shu rakatkani ko'rdim endi. Islom ota. Kim kutyapti? Bu akamiz. Korzinkamidi bu? Bizni yo'l mana shu bilan bo'lavera qolsin. Ha? Подписчик qancha bo'ldi? Подписчикimiz 51 ta bo'ldi. Короче, siz 50 isming bo'ldi. Sizni videolar Да. tushganingiz foyda bermay qo'ydi уже. Nimaga? Boshqa aktyor topishimiz kerak ekan bundan boshqa. Bu brend face bor-u, hech qayerda yo'q, ey, shani. Face brend, brend face. Bu brend. Ey bu. To'xtanglar, hozir bizda odam o'tadi mashinada. Tuzat olamiz, qo'yib qo'y. O'tib olamiz. O'tib olaveramiz. Bizga зеленый. Oliy safar nima dedi? Ana kim mashhurroq qildi deb aytganmidi? Kim aytdi? Nima dedingiz? Man dedim, man aytgandim. Qo'shiq aytib beraymi savarani? O, taksi kelibdimi? Bularga 59. O, bizni mana. Hozir bizni ham bosib ketishadi, o'shaga. Ha, bo'pti man. Ketaver o'sha. Ha, ketaver. Nima nima tilim sep chiqdimi yana? Ketib boraverish kerak. Bir marta mana shunaqa narsa meni boshimga tushgan lekin. Lekin bilyapti. Hali u darajada emas. Qani yana bitta ani bo'rilardan chiqarib yuboramiz. O'tgan safar lekin yaxshi chiqdi lekin. Qani qani bo'rlar. O'tgan safargina aytdim-u. O'zi ham bilmadim, ichagim uzilib ketgisi kuldi. Bitta ayting, man keyin man aytaman, menda ham bor bitta. To'g'ri, o'qib beraman. Ha, ha. Zo'ri bor. Ha, telefonga qarab aytilmaydi unaqa gaplar, ichdan chiqish kerak, va. Dard bo'libdi bu. Man man o'zi nima deydi, anavi kinoni ko'rganmisizlar? Hozir aytdim, kinoni savdoyida aytadi, hayot misoli poyga. Unda faqat g'oliblar yutadi deb. Hech gapni ko'rmaganmisiz? Men ko'rgandim. Adashmasam. Ana qizlar nima bizdan oldin ketyapti? Yo'q, borib oldindan o'ynashar ekan. Menga zudlik bilan uyali aloqa vositasi kerak. Otajon, menga zudlik bilan uyali telefon kerak. Ishlaydi. Voy jinni. Oxirigacha ko'rdim-da shu videoni borib. 10 dollar. Qiymati bor yo'g'i 10 dollar. O'zi utsin o'zi oyligim deydi. Joylarni qo'yib keting-da keyin. O'sha joyini qo'yib. O'sha joyini qo'yaman lekin. Yo, name. Yo'q, ana mem ishlatsa, mem har doim qo'yiladi. Ko'rganmiz oldingi videoni? Yo'q. Ko'ring-da. Bundan hech Sizlar tashimaysiz-u. Tashiganingizni ko'rmay qolaman. Siz tashiganingizdan keyin alohida belgilab qo'ysangiz, Bo'ldi, bo'ldi. Alohida lichkangizga tashlab qo'yaman keyingi safar linklar. Bittalab ko'rib chiqaman. Salojing mana bolalar. Panika qilmalaring jala. Moslarni panika qilmalaring, nommi masalaga. Mana shu video ham bor, ham qizig'i bor. Mumkin emas deb ma'noda. Panika qilmalaring jala. Hozir borib tennis o'ynaymiz. Tovushini ham qanday o'zgartiryapsiz? To'xtanglar, man o'rganay shuni. Ovozimi? Oddiy. Og'zingizni ochasiz. Mana где-то Mametlidan gapirasiz, ovoz o'zgaradi. Pastroqdan gapirasiz. Nima deyish kerak? O'zgarmayapti. Nima qilmaydi u? Aytaydi. Chiranmasdan gapirish kerak. Voy, tovushim Shamollaganman-da, как раз zo'r o'zgaryapti. sallagan emas. Voy, bu tovushim o'zgarmasin kerak. Gapingizdan topdingizmi? Mana. Qalbing xotirjam bo'lmasa, hech qayerda baxtli bo'la olmaysan. Shuni bilib oling. Qalbimga tegdi. Qalbimga qo'yganman. Man kecha she'rim bundan yaxshiroq edi, bor sizga. Yo, bu-chi, au degan gap-da bu. Ha, bir tinga qimmat gaplar au deyiladi. Yana bitta gapirib nima qilsangiz. Da, da, da. Yana o'shandan gapirib au qo'ring. Qalbing xotirjam bo'lmasa, hech qayerda baxtli bo'la olmaysan. Ай, доля воровская, как и людская. Не забывай, что все мы люди людское знали. Mana biz davom etamiz. Bu yoq betga o'tib, qo'llar katta. Boshladim yana kadr. Ketdi, davom et. Nechinchi marta dubl olinyapti desam, ha? Bizda Kesilmay bitta bizda olinadi. bizda dubl dubl kadr kadr qilib o'tirmaymiz. Bittada Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q. boricha gapirib, boricha chiqaramiz, boricha video olinadi. Gaping o'xshamadi, boshqatdan dubl, tudul, tudul sudul qilmaymiz. Makillasak makillaganimizni ham qo'yamiz. Ha, makillasak makillaganimiz ham qo'y, mak mak qilib turgan prikol memlar bilan birga chiqarib yuboramiz. Bu yerda bizda nima bo'layotgan ekan такой milisa akalarimiz ko'payib ketibdi. Abdulazim neger. Nega. Mana yana bitta. Bermud uchburchagi bor-u. Bizda negerlar uchburchagi bor. Misol uchun men, Diyorbek, Ilhom aka. Nigga 1, nigga 2, nigga 3, nigga 4. Kim, nima, qayer? Nega? Diyorbek ko'ngilga tegadi, xafa bo'lyapti. Alo. Bizda hamma neger. Mana hech kim neger demagandi shu paytgacha. Alohida negerlar yo'q, uchburchak yo'q bizda. Nega degan ashula bor. Ketdi. Atak men yoshligimda sariq bo'lgandim. Sariq mashay deyishganmi? Ya sariq emas, to'g'ri sariq. Biz shunaqa deyishardi. Orqangizda qog'oz nima edi? Qog'oz o'qisam nimadir chiqib keladimi? Qaysi? Давай, Nurullo qisqachani. Ha, da, da. Bu qog'oz menga kim tushganligini bildiradi. Voy, men qog'ozimni yo'qotib qo'ydimmi? Ismini esingizmi? Yo'q. Eslang. Qog'ozimni topay. O'qdi, o'qdi. Kayfiyatim. Orbit, Orbit reklamaga pul beradimi? Yo'q. Kimga olmayman? O'ynadikda. O'ylayman, nimaga kayfiyat yaxshi. Yo'q, Yaxshi odam unga emas, tushgan. unga emas, yo, yo. Bunda o'sha O'zi o'ynamoqchi emasdim men o'zi, rostdan. Kim Kerak emas tushdi? edi. Ha, вот o'ttiz yaxshi savol. Muslima tushdimi? Yo'q. Bitta narsa, agar o'sha kuni bilinadi-yu, o'sha bilinadigan qilyapmizmi? Ya'ni Kim xohlasa aytadi. bitta men aytaman. O'sha payt. Chin qalbimdagini Bo'p, bitta narsani ayting, o'g'il bolami, qiz bolami? Qog'ozimni topdim. 15 tadan bittasi. 15 tadan. Ha, bor. Sirlar fosh bo'ladi. Mametga zo'r anaqalar qo'yib qo'yishganda yana mana bu haykallar. Haykal. Yo'q, mana bittasi men unalardan emasman deydigan, bittasi men chichmayman u deydigan qizlardan. Qiliz. Shunaqalardan qo'yishganda. Turg'azib qo'yishgan ham xuddi shunaqada. Biriga bir. Nima deysizlar shunga? Nima edi? Qanaqa edi o'sha? Ey, aka, nima dedi? Ey, aka. Sakka makka fakka. Yana bitta joyi ham bor, bir takrorlanadigan joyi. Yo, faqat o'shami telefon qilib olay deb. O'zi batareyam kam deb. Ha, ha, ha. Qo'y, ukam, o'zi batareyam kam. Oldinlar shunaqa qo'shiq eshitib yuravergan odamlar. Farqi yo'q. Men ham eshitganman. Juda tanishdik bu. Nimani eshityapsizlar? Bitta qo'shiq hozir qo'yib beraman. Qani, qani, Qo'shuv. qani, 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 qani deganim har bittasiga mishkani bosib kerak. Mana bu. Film nechinchi yil qo'shig'i? Unga oldingi qo'shig'im. Bizda ajoyib bo'lmish kadr. Chiroyli chiqqan. Mana bir quyosh tushyapti, katta здание va bizni bolalar. Mana videoga olyapsizmi? Oladida. Oladida. Meni videoga olyaptimi? Olatda, iye. Akalar. Akalar kelishdi. Bu akalar nima yegan bu akalar? Alo, Saralanganlar katta kattalar. Tanlangan deydi. Избранный. Necha Ha, ana, roliklarda aytib ketadi-yu. Kanalimizga obuna bo'ling, like va подписка bosishni unutmang va fikrlaringizni izohda yozib qoldiring. Yo'q, farmali gapiradigan. Baribir o'qimayman. Ya o'qiyman, o'qiyman. Yozgan ответ ham qilaman. 2020 yillarda blogerlar mana shunaqa qilardi. Masalan, selfie palkani olib yurardi. Zo'r. Ha, ha. Так. Hozirgi Yaxshi. qo'lga o'tib ketgan. Atay bor, man kichkina bunaqa Bizga bilardim-ku, manga eng yoqadigan shu YouTube'da ham, даже Instagramda ham bunaqa qiladigan Kamol Qohorov deb bilaman, video zo'r chiqaradigan. Sizlarga kim yoqadi bilmadim ularni. O'zbek prям kontent bor, kreativ blog. Ko'ngil ochar video, kreativ. Ko'ngil ocharlardan anavi. Analarni ko'raman. Buxorolik bolalar bor o'shalar. Ay, ay, ay. Pastdan olsak такой. If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here. Ana ashuladan qo'yib yuborsam, Putin yurishidan. Ta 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 ta. Boyam to'rt yulduzli otelmi shunaqa Mana ekan? shu binoni ichida пиздец ofislar bor. Bormi? Mana shu binomi? Sharoit O'shadan ofis. Sharoit ham kayfmi? Ichkarida bitta etaj, ikkita etaj qilingan. Mana shu pulni qilsa bo'ladi. Ha. O, вообще. Bunaqa ofisda ishlash kimdirlargadir orzu bo'lib qolsa kerak. Блять, что за хуйня? Kirib ko'rganmisiz shunda? Bitta so'nggi bo'lgan kirgandik. Nimadir ofis bor edi, bir chiqdi-yu, Rolex o'xshagan platforma. O'shani qanaqadir debati bo'lgan, o'sha ofis ekan. Короче, bitta. Mana shu bitta eshikdan kiriladi, ichkariga kirsangiz ikkita etaj bor. Вообще. Ajoyib. Shunday. Vaqtida bo'lsa bugun Eng qiziq, qayerdan kiriladi? Aylanib o'tadi. Orqa tarafdan kirish mi? Pasti oldindan kiriladi. Ha, uylarga kirish uchun orqadan borish kerak. Podyezdlar bor. Podyezdlar ham qimmat. Qimmat podyezdlar. Ha. Ну, mashina yursak ham bo'ladi lekin bor. Mana biz fontanlar bilan ko'rishgan holda. Bu chiroqmi yoki kolonkami? Baland turgan. Chiroqlari bormi? Kolonkasi bormi? Chiroq, chiroq, chiroq. Chiroq bu. Yo'q, yo'q. Nima haqida gap ketayotgan deyotgan bo'lsalar mana bu narsa. Kolonka или chiroq. Thousand years later. Ko'ramiz. Проверяем. Очко. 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 Qayerga tushdimi? Ha? Tushdimi bu yoqqa? Yo'q, yo'q. Короче, yetadi. Ha, mana bolalar o'ynayapti. Mana men shu o'rni telefonni eshitib cholgan. Hiq qilsa. Ha, shu setkaga tegdi, yiqildi. Mana ikkita duo. Biz va bu ikkita duo. Tennisda pro versiyasi. Ha, bu yoq вообще Pro Max. Gaplashib turib yirtib tashlayaptilar. Gaplashib turib, eplab bo'lmayapti u yoq. O'rta tursak, gaplashib. Bu yoq qiynalyapti urishga. Bemalol gaplashib turib o'ynayapti. Qimirlamasdan bu bola mana bu yerda yugurib dumalab yuribdi. Bu yoq bitta joyda turib uryaptilar. Bu yoq bitta joyda turib, bu yoq qimirlayapti. Mana qara, qimirlashani. Ha, bu bola har qayerga qimirlab, qo'zg'alib, faqat bitta joyda. Boshqa движение ham qilmayapti, bitta qo'l ishlayapti. Bu yoqda egilib, qiyshayib, qo'lni движениеsi o'zgarib, bitta. Yutqazdi ham. Mana shu yutqazdi ham. Eplab bo'lmayapti. Ashya qilyapti. Men ataka. O'tib ketyapti, ataka. Qo'rqib qolmasin o'sha Nurullo. Turnirda o'shaga bitta tushirib oldim. Shu eplab bo'lmadi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Men bu videoda yo'q edim, lekin boshida, oxirgi qismida chiqib qolishdi, menga taklif qilishdi. $350 gonorarim berishdi. Mayli, oxirida chiqishga rozi bo'ldim. Oxirida chiqishga rozi bo'ldim. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishinglarga rivoj. Поддержка, like, comment, yaqinlar. Go! 70 75. Siz ham gapiring. Bo'ldi, o'chir. Qozoqlar kommentariyada man qozoqman deb yozib qo'ysin. Tojiklar, давай, bosamiz.